Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 2026-yil 2-iyul sanasiga ko'ra velosiped so'rayotgan mijozlarimiz uchun velosipedlarimizni har xilidan terib qo'yganmiz. Hozir sizlar bilan shuni batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'p, videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib, obuna bo'lib ketasizlar degan umiddaman. Sababi hozir video qo'yilayotgan kanalimiz yangi ochdik. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursanglar yaxshi bo'ladi. Xullas, velosipedlarimizni har xilidan olib kelib qo'yganmiz. Eng qizig'i bular 4,2 ming o'tgan galgi videolarimizda 4,2 ming, 3,8 ming so'mdan qo'ydik. Hozir bo'shatishga hammasini pul bo'shatgani, joy bo'shatgani narxlarni ancha arzon qilib qo'yib yubordik. Eng qizig'i bularni akkumulyatorsiz emas, akkumulyatorli holda, yurayotgan holda bemalol xarid qilib ketsangiz bo'ladi. Har bittasi 30-40 kilometrdan masofani bosib o'tadi. Xo'p, razmerlariga keladigan bo'lsak, 24 razmeri, 22 razmeri hamda 20 razmerlarigacha bor. Bemalol o'zingizga mos keladiganini tanlab minsangiz bo'ladi. Xo'p. Qarang. 24 razmerli velosipedimizda nima jihozlangan? Velosipedimizda LED faralar bilan jihozlangan, oldida setkalari bor, telefon podstavkalari bor, egarintai amortizatorli qilib ishlangan, akkumulyatorlari 48 voltga 12 amperli qilib ishlangan. Akkumulyatorlari yangi 2026-yilda ishlab chiqarilgan. Velosipedimizning razmeri 24 razmerda bo'ladi. Amortizatorlari ham yumshoq tarzda ishlaydi, baquvvatidan qo'yib qo'yilgan. Tablolariga o'zlaringiz baho berasizlar. Tablolari yurgan kilometrini, zaryadini hamda speedometrini o'lchab turadi, hamda havo gradusini ham ko'rsatib turadi. Havo necha gradus bo'layotganini ham bemalol bilib olsangiz bo'laveradi. Hozir mana 30 gradus bo'layotgan. 2-iyul sanasiga ko'ra qoqabetda video qilyapmiz. Bu velosipedimiz hop bitta zaryadi bilan 30-40 kilometr masofani bosib o'tadi. Maksimal tezligi 35 tezlikda harakatlanadi. Orqasida bemalol bir kishini olib ketib mindirsangiz bo'ladi. Maksimalni 150 kilogacha yukni bemalol ko'taraveradi. Bundan tashqari eng zo'r tomoni bu velosipedlardi. Boshqa skuterlarga qaraganda bunaqangi skuterlardan afzalli tomoni ko'pchilik biladi, bularda pedali bor. Zaryad tugab qolgan taqdirda minib ketsangiz, bu skuterlarda mana pedallar qo'yib qo'yishgan-ku, lekin bularni mingani osonroq, qulayroq qilib ishlangan pedallari. Zaryad tugab qolgan holda kalitni o'chirib bemalol minib ketsangiz bo'laveradi. Spisalari ham ancha baquvvatidan qo'yilgan. Orqa amortizatorlari ham baquvvat. Orqasida faralari, поворотнийлар bilan jihozlangan. Qanotlari temirli bo'ladi. Ko'ryapsizlar? qirq to'rt 45 tezlikda harakatlanadi. Signallarni ko'ryapsizlar? Signallar. Mashina signallaridan qo'yib qo'yilgan. Faralar zo'r o'rtadi. Ko'ryapsizlar? Bu 24 razmeri. Eslatib o'tamiz, bularimizni soni cheklangan akalar. Iloji boricha xarid qilib olishga ulgurasizlar. Keyin yana bitta zo'r yangilikka qo'l urganmiz. Hozir ko'rib turgan, shu yerda ko'rib turgan barcha velosipedlarini narxini 3,750 ming so'mdan qilib qo'yganmiz, ko'ryapsiz. 24 ni olsangiz ham 3,700 ming so'm, 22 ni olsangiz ham 3,750 ming so'm, hamda 20 razmerini olsangiz ham 3,750 ming so'm. Borani 3,700 ming so'mdan qilib beraveramiz. Xohlaganingiz tanlab olaverasizlar. Eng qizig'i qarang. Bularni soni hozir 20 ta 25 tacha bor. Endi shulardan hop bittasini xarid qilsangiz, 3 kun ichida xarid qiladigan bo'lsangiz, shu ko'rib turgan skuterlarning vodiy bo'ylab dastavkasini mutlaqo bepul qilib beramiz. Ana sizlarga chegirma. Xohlaganingizni olasiz, buyurtma berasiz. Video bugun chiqadi, xohlasa bittasini olib buyurtma bersangiz, 3 kun ichida dastavka xizmati mutlaqo bepul bo'ladi sizga. Narxlarni eslatib o'tamiz, 3,700 ming so'mdan qilib beramiz. Akkumulyatorlari yangi, 48 volt, 12 amper. Pul bo'shatgan. $100, $150dan anaqa reklama qilib sotishyapti. Ko'pini akkumulyatori yo'q. Akkumulyatorlar qo'yilmagan, akkumulyatorni o'zingiz qo'yib olasiz degan gaplar bo'lyapti. Bularda hammasini akkumulyatorlari qo'yilgan, tayyor holatda 3,700 ming so'mdan berib yuboramiz. Xohlasangiz 24 razmer, xohlasangiz 22, 22, 20. 3 xil razmeri bor. Ham kim o'zini gavdasiga qarab, yukiga qarab razmerini tanlayveradi. Xo'sh, tog'alarimizga ko'proq
20ligi hamda 22lik uchadi. Yosh katta odamlarga tushib chiqqani qulay, mingani oson, har tomonlama qulay. Gavdaliroq akalarimizga bo'lsa 24ni tavsiya qilamiz. Manzilimiz Farg'ona Quvada joylashgan. Pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar to'liqroq ma'lumot berishadi. Farg'ona Quvada manzilimiz, lokatsiyalarimiz bor. Bemalol bog'lanib kelsanglar bo'laveradi Telegramdan. Vodiy bo'ylab 3 kun ichida xarid qilgan odamga mutlaqo dastavkasi bepul. Xo'p, velosipedlarimizda undan tashqari pult bilan jihozlangan. Pult o'zidan ham yurgizsangiz bo'ladi, mana ko'ryapsiz. Signallari, 3 talik skorsi, farasi, pоворotniki hamma yoq bilan jihozlangan. Bularni 20ligini tablosi 4 bo'lcha qilib ishlangan. 22ligini razmeri tablosi yozuvchani o'zida bo'ladi. Zaryadini ko'rsatib turay. 24 razmerdagi velosipedimiz tablosi tumalaq qilib ishlangan. Ko'ryapsiz. Hammasini pulti, kaliti bor. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib ketishingiz sizlardan chiqmasin. Sog' bo'linglar.